bir bor ekan bir. Chap tomonga tortganda chiqadi. Ertaga bir uxlab qo'ysam. Gap qaytarma. Bo'ldi. Bo'ldi, ovozingni o'chir. Jonimga tegib ketding. O'chir ovozingni. Xohlaganingni qil. Bormayman, bormayman. Qul bilan svarka qilib yubor o'sha uyingni, eshigini. Bormayman, bo'ldi. Gapirma, o'chir ovozingni. Ha, bobo. Ha, endi hozir kerak emas. Jahlimni chiqarma. Kerakli qilib qo'ydi kelin. Bugun mana erta eshitgan ikkita bolajonlarimiz kelgan. Ha, bolajonlarim, kelinglar, yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Bobo, bolalar qo'rqitvormang. Xo'p, kayfiyatinglar yaxshimi? Ha, aynan ey bolalarim. Sizlar uchun bugun laqab baliq degan ertaklar. Sazan baliq, sazan baliq. Ey bobo. Laqab sazan baliq emas, oltin baliq. Obbo, oltin baliq. Oltin baliq to'g'risida erta aytib bermoqchi edim. Bu yerda bir ikkita oltin baliqlar nervimga tegib, jahlimni chiqarib qo'yishdi. Bo'ldi, telefonga qaytmaymiz ertaga. Ya bo'ldi, deb to'xtatma meni. Bo, uzr. Ertaga boshlaymiz. Yaqinroq kelinglar sizlar ham, kelib turavermasdan. Yaqinroq kelinglar. Oltin baliq. Qadim o'tgan zamonda cholik kampir yashagan ekan, hamma ertaga bir xil cholik kampir to'g'ri qildi. Boshqa nimalari yo'qmi-ki? Choli kampir yashagan ekan. Ular urushmagan ekan. Hech qachon bir-birini xafa qilmagan ekan. Ta'rifling ularni hayotini. Ular hech qachon bir-biri bilan urushib yoki bir-birini xafa qilib yoki nerviga tegib. Bobo, u sizning hayotingiz. Choli kampirning hayoti bunaqa bo'lmagan, yaxshi bo'lgan. Nervish qilmang. Qachon qarasa telefon qila olmagan ekan kampir. Ezvormagan ekan. Qachon kelas? Qachon kelas? Eshigini yopib qo'yaman. Xo'p, ularning hayotini ayting. Chol bilan kampir juda ham inoq yashashgan ekan, lekin super kambag'al bo'lishgan ekan. Super kontrakt bor, super kambag'al yo'q. Yo'q, bular super kambag'al bo'lgan ekan. Bo'pti. Bitta teshik tog'ora bilan tirikchilik qilishgan ekan. Kunlardan bir kuni chol qarmog'ini olib, endi qarmoq ham eski qamishdan qilingan eplab otni dumidan qilib, eplab nima qilib, miqlar bilan qarmoq yasagan ekan. Dengizni bo'yiga keldi. Chol dengizni bo'yiga kelib, qarmog'iga bir dona chuvalchangni ilib, tashab qo'yib, baliq ushlab o'tirar ekan. Shu baliqni olib borar ekan, kampiri bilan eplab, qo'g'irib, yeb, yashashar ekan. Chol bir soat kutibdi, jimjit. Ikki soat kutibdi, jimlik. Hech qanaqa Chirchiq daryosi tutayotgan ekan, hech baliq chiqmayapti. Endi qanaqa daryoligini qayerdan bilaman men? Baliq ko'p daryo ekan, tezda chiqibdi deb aytmaysizmi? Bo'pti, baliq ko'p daryo ekan. Shunday qarmoqni tashashiga balig'im qattiq ushabdi. Men qani baliq nima qarmoq kutib turgan ekan, qattiq chuvadi. Ayen tezroq ushasin deyapsan-ku. Men bir pasda ushasin. Sen nima deyapsan? Sen nima doim xatoyimiz lo'rasan? Nima qo'shilasan? Ha? Mehnat qilyapman men, nima qo'shilasan? Zo'r, zo'r. Xotiningiz bilan urush kelib mendan alamiz. Ey, meni xotinimni tiltakib xotinimga. Xotinim, sen 7 metr uding. Agar meni ko'rib turgan bo'lsang, xohlaganingni qil, bo'ptimi? Qo'lingdan kelganini qil. Buni bolalar ko'radi, xotiningiz ko'rmaydi bu. Ey, xotinim ham ko'ryapti ekan o'tirib olib. Bola ekanda, xotin. Yerta eshitmay yul. Ey, bobo. Ana gapirib yubordim. Qisqasi, erta davom ettiraylik. Tirikchilik qilaylik, to'g'rimi bolalarim? Xafa bo'lmanglar, hozir shunaqa kayfiyatdaman men. Qarmoqni shunday otibdi. Otib yuborgan ekan qarmoq, chipiliqqa tushib suvga tushdi. Otaxon kutib tursa, hech qancha vaqt o'tmasdan qarmoq tortilibdi. Aylantirsa bir bahaybat, katta narsa yaqinlashib ketdi. Shunday chiqarsa, vadalazmish. Voy, nima qilasan uka, doim shu yerda cho'milasan-a? Zeyb qog'aribdi vadalazdi. Ha? Vadalaz nima qildi? Endi vadalazlar ekskursiya o'tkazayotgan ekan. Yetta bir nima nimadir
mashinamni nimadir cho'kib ketgan ekan, izlashayotgan ekan. Otani shu qarmog'iga to'g'ri kelib qopti. Vadalas boshida shunday chiqarib, tog'a biz tarafga otmang debdi. Mana u tomonga oting. Mashaqda hozir baliq ushasi, baliqlar ham mashaqqa o'tib ketdi debdi. Degan ekan, jonga tegib ketding ham men deb vadalasligini qilib yuborib qoldi debdi. Yana bitta chuvalchangni boshini yeding deb chuvalchangni olib qo'liga chuvalchang bilasizlar qanaqa nima qilar? Tri chuvalchangda o'tirib ne chiqarib turib ilib otvorib qat suvga tushibdi. Hech qancha o'tmasdan nimadir torta boshladi. Chol hayron bo'lib qaytarsa qanaqadir bir kattaroq narsa mushda qat chiqargan ekan ko'zi oldida yonib turgan qanotlari bilan go'zal oltin baliq chiqdi. Otaxon xursand bo'lib ketibdi. Oltin baliqni sekin chelakka solib, ustidan suv quyibdi. Tomir qanchalik go'zal bu baliq deb tursa, Otaxon, men oltin baliqman, Otaxon. Gapirasanmi sen? Gapiraman, Otaxon. Men gapiradigan oltin baliq. Otaxon hayron bo'lib qoldi. Voy, tavba qildim. Bunaqasini ko'rmaganman. Bunaqasini yemaganman debdi. Nima qilasan meni yeb? Tilaginni. Tilaginni bajo qilaman. Qanaqa tilagin bajo qilasan? Nima xohlaysan? Ayt. Uchta tilaginni bajo qilaman. Otaxon to'xtab turdi. Nima qilsam ekan? Ha. Iltimos sendan. Bitta yangi tog'araqi ber xotinimga debdi. Yo'q, otaxon tilak aytishdan oldin kampirdan so'ramaydimi? Kampirdan so'rasinmi borib? Bor bir qotar. Bu bechora otaxon menga o'xshagan ekanda. Hech narsani o'zi qilmading otaxon ekan. Yo, men o'zim qilaman. Ha, ko'rdim hozir qana yo'q degan telefonda. Hoppa, shu yerda ham mana otaxon bechora to'xtatibdi xotini bilan maslahatlashay debdi. Oltin baliq ham mayli tutib turaman debdi. Telefonni tashlab ketib o'ynab turaman debdi. Telefonni beribdi. Otaxon uyiga boribdi. Xotini teshik tog'orada kir yuvib o'tirgan ekan. Xotin, oltin baliq ushlab oldim. Tilaginni deyapti, uchta tilak, uchta tilak. Xotinjon desa, voy. Qarmayil chol. Shoptoli qoqib o'p kelgan chol. Nohat kishini so'rashdi bilmading. Teshik tog'oradaman. Bitta bir ali Nerjabeka tog'ora zakaz qilmabsiz-da. Bu bolalar Nerjev ekani qayerdan biladi? Ayni haligi zanglamaydigan zo'r tog'ora. Yangi tog'ora deydi. Yangi tog'ora zakaz qilmayapsiz. Oma plasmasi bo'lmasin dedi. Degan ekan chol qaragan kalla haqiqatdan teshik tog'orada sana kampir. Kim so'ramaganimni qara. Hozir qaytib kelaman deb velosipedini olib endi uzoqda. Uzoqmi yaqinmi orasi? Yo, endi uzoqroq ekan. Yana qaytib boraman deb velosipedda qaytib ketdi. Borsa chelakda uxlab qopti. Oltin baliq charchabdi, telefon yerda yotibdi. Telefonni olib, buni artib, otaxon telefon deyapti, rasvo qilding deb. Oltin baliq degan ekan, unda ko'zini ochibdi. Tilakni olib keldim debdi. Nima tilaysan, otaxon? Desa, menga iltimos, bir chiroylik Nerjabeka butun yangi tog'ora ber xotinimga debdi. Desa, tog'ora? Mayli. Sen uchun Nerjabeka yangi tog'ora. Bizga yangi tog'ora yerga tushibdi. Tog'orani olib rahmat. Rahmat senga, oltin baliq. Rahmat, ikkinchi tilagingni ayt. Agar qo'yib yuborsang debdi. Ikkinchi tilagingni aytsa, qo'yib yuboraman. Lekin tog'orani boplading. To'xta. Men ikkinchi tilagimni ham xotinimdan so'rab kelaman. Yomon bir xotinda aytgan. Endi nima qilamiz? Shunga burib qo'ydingiz o'zingiz boshingizni. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bir chiroyli ketyapti-ku. Yo, endi hurmat qilar ekan deylik, qo'qarga. Biz hurmat qilardik, xotinni hurmat qil. Ba'zi bir erkaklar bor, xotiniga baqiradi, hurmat qilmay. Men tinch yashamayman. Jonimga tegib ketdi xotinim. Ajoyib, birata bir. Bu gaplardan gapirmang, yaxshi gaplardan gapiring, bobo. Chol kampirning oldiga boribdi. Kampir
yana ikkinchi tilaginga nima? Aytyapti desa, voy tovba qildim, chol. Kar otda uy zakaz qiling debdi. Buyurtma, buyurtma, buyurtma. Dahshat uy buyurtma qiling debdi. Sofoy kalla, bo'ldi deb yana bizga aytib borib, oltin baliq, oltin baliq bo'ling endi vaqt ham ketyapti desa, ikkinchi tilagimga zo'r qasr uy berdi. Bo'ldi otaxon, siz uchun qasr uy borganingizda ko'rasiz. Qo'y. Otaxon rostdanmi? Za borib ko'ring debdi. Degan ekan otaxon velosipedini qaytib ketdi uyga. Kelsa kampirda og'zi tog'orani ustida o'tiribdi. Qasr uylarini ustilarida go'zal, chiroyli. Kampir choliga qarab, chol meni yoshartirib bersin. Ha? Meni yosh malika qilib qo'ysin debdi. Buni o'ta qari ekanda kampir. Ha endi kampir ham buklanib ketgan ekan. Plastikka operatsiya zarlop bo'yin. Yo'q, o'ylaydim kampir. Voy seni bu darajada yoshartira olmasa kerak. Unga uni programmasi yetmaydi debdi. Boring deb hazillashmang debdi. Chol yana velosipediga minib yana oltin baliq doldiga ketdi. Kesa oltin balig'i yuvoldiribdi. Desa oltin balig'. Yana bitta iltimos so'rayapti kampirim. Qanaqa iltimos? Kampirimni yoshartirib malika qilib qo'ygin. Desa gapi yo'q debdi balig'. Faqat kampiringizni bir ko'rsam maylimi? Desa o'zing ko'r desa to'xtab turing deb. Paydo! Kampirni shunday rasmlari kinoga o'xshab ko'rinib turibdi. Toqa debdi, bu kampirizga kuchim yetarmikan debdi. Bu darajada yo'q, eplayman. Oxirgi tilagingiz debdi. Ota o'ziga hech narsa so'ramayapti-da. Ota o'ziga hech narsa so'ramadi. Qaraki, erkak kishining mehribonligini qara. Erkak kishining mehribonligini qara. Xotiniga, xotiniga, xotiniga o'ziga hech narsa so'ramayapti. Xo'p, nima siz jahl qilyapsiz bizni muxlislarga, bolalarga? Sen xotinim esimga tushib ketyapti-da. Oltin balg'aqni ertakda ayting. Xotinim esimga tushib ketyapti-da. Bo'ldi bobo, bolalar qo'rqib ketdi. Nerringga tegma, sen-chi, ey, bola, buklab tashayman, buklab. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Otaxon debdi baliq. O'ylab ish qiling. Men uni malika qilib qo'ysam, sizni holingiz xarob bo'lib qolmasmi? Et, holim xarob bo'lishidan o'rganib qolganman debdi. Shun malika qilib ber debdi. Uchinchi tilak. To'rtinchi tilagingiz yo'qsa, xo'p, xo'p. Malika qilib ber debdi. Hozirgi xotinlar o'ylamaydi ayirlarini. Hayya. Qara, tog'aro berdimi? Uyni qilib berdimi? Ha, o'zini malika bo'lishini baliqdan so'rab turibdi-ku. Ana er. Ha, tog'a, tog'a. Men sizni o'ylaganda boshqa narsalar so'rardim, to'g'rimi? Nima bo'pti? Afsus. Qara, aylanibdim yoshga. To'xtab turing, shoshilmang. Yo, abad qilgis kelgan bo'lsa, chiqib ketaver. Yo, bo'l, bo'l, bo'l. Qisqasi, baliq, otaxon o'zingizdan ko'ring. Oxirgi tilagingiz uchun mana shu oldimdagi bitta tangam olaman. Bu tilak juda ham qiyin. Kompress oshcha darajada suqoq anda qilib yuklanib ketgan ekan. Deb chiqarib, otaxonni kampiri malikaga aylan. Desa, haligi tangasi uchib, uchib, uchib otaxonni yashaydigan uyga borib, kampirni quloqiga deb sayilgandan keyin kampir asta sekin yoshara boshladi. Come on everybody. Yes, yes. Ha, o'xshim juda ham savrimen yosh malikaga aylanibdi. Uyingizga boring debdi. Kampiriz, uyiz, teshik tog'oriz, hamma yo'q tayyor. Meni qo'yib yuborasiz debdi. Degan ekan otaxon, rahmat senga oltin baliq deb chelakni ko'tarib. Xayr senga oltin baliq. Bu yaxshiligini hech qachon esimdan chiqarmayman. Yaxshimiz, kuningizni ko'rasiz. Ovozingni o'chir debdi. Xayr deb dengizga yotib olib. Oltin baliq qatib dengizga kirib ketdi. Chelakni irg'itib olib, velosipediga shunday o'tirib chelakni qaytarib olibdi, chunki chelagan pulda. Shunday yilib kelsa qasrlar, xizmatkorlar ayvonda
malikalardek kampir turganmish. Ilpig'ichlar bilan turganmish. Mana bu cholni desa chol qo'ydibdi. Yo'qotinglar meni xonadonimdan debdi. Ye kampir shuncha yaxshilikka shu javobmi debdi. Qara qanchalik yaxshilik qilgan. Desa Boyko yo'qot buni debdi. Desa bir cholni shunday yelkasidan ko'tarib 30 kilometr nariga qovori tashlab ketdi. Chol bechora juda xafa bo'ldi. Kampiridan, bu hayotdan juda xafa bo'ldi. Kampir endi o'z uchini yosharib olib haydab yorganda. Ha, kampir haydab yoribdi cholni. Yosharib olgan, tog'ari ham yangi. Chol endi ayrim erkaklar yo'qsa uydan haydalib ishxonada yashab yuratdi, to'g'rimi? Hozir nima dedingiz hozir? Nima dedingizmi? Nima deding hozir? O'y, yoqqa bir o'tib kelamizmi? Qayoqqa? O'y, burchakka. Ha, burchakka o'tmayman men. Men ish qilyapman. Haqqing yo'q meni burchakka borishga. Bo'ldi, bo'ldi, bobo, nervist qilma. He? Zo'rg'a zo'rg'a yerda aytyapsan mana qilib, o'rtada turib, o'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga. Chol yana dengizni bo'yida yig'lab o'y surib o'tirib qoldi. Nimaga yig'lagan? Xotini haydab yorgan. Xotini haydab yorgan, oilasidan ajralgan, chol qirg'oqda o'tirib yig'lab o'tirardi. Topmadim. Shuni qo'yib yuborasizlar mana shu yerda. Harakat so'rayman. Topmadim. Bu tomonga qo'yib yubordi qo'l. Qay biri so'rayman. Qayda jonon mening? Aytganda Fattoxon Mamadaliyevni eshitganda? Ha, eshitgan. Fattoxon aka, rahmat, Alloh rahmat qilsin. Mana shu yerdan olgan ekan shu ashulani. Ha. Shu ertakda mana shu. O'zi bu ashula shu choldiki bo'lgan, ha? Choldiki bu, chol yo'q. Fattoxon aka olgan choldan. Ha, chol daraxtga mix bilan yozgan ekan buni. Topmadim debmi? Topmadim deb yozgan. Qisqasi, Otaxon juda ham qayg'urdi. Qayg'urib o'tirsa orqasidan bir narsa dumalab o'tib ketdi. U bo'g'irsoq ekan. Bir-bir boshqa yerdagi bo'g'irsoq. Ha, endi bo'g'irsoq o'sha momentda o'sha yerda o'tib ketgan ekan. Ha, bu yerdagidan o'tib ketgan. U bu yerdagidan bu yerdagiga o'tib ketgan ekan. Otaqa hayron bo'lib, bu oltin ma'lum bilan bo'g'irsoq bitta davrda bo'lgan ekan. O'sha davrda, o'sha kunlari, o'sha oylarda bo'lgan ekan. Chunki bo'g'irsoqchi uka o'sha yoz faslida qilinadi-da. O'sha momentlarda bo'lgan ekan. Otaxon rasasi qilib qoldi. O'sha yerda yotib uxlab qoldi. Shuda oltin baliq kirdi. Ey ota, meni ushlab olgan joyingga qaytib bor, senda gap bor. Otaxon shunday o'rnidan turib, velosiped bilan qilib ana oltin baliq ushlagan joyiga borib, velosipedini qo'yib, qarab tursa, oltin baliq chiqib ketdi. Nima bo'ldi ota? Desa, ahvolim voy, men sizga nima deyudim ota deb. Gaping to'g'ri ekan oltin baliq. Kampirim yosharib olgandan keyin, uylarini qasr qilib olgandan keyin meni qayda yubordi. Men buni bilganman. Bilsang nima unaq qilasan-a? Qasding bormi seni ham debdi. Ota, xafa bo'lmang. Uyingizga boring, ko'nglingizdagidek qilib qo'ydim hamma yo'lni deb orqamacha salto qilib yana dengizga kirib ketdi. Otaxon velosipediga chiqib qaytib kelsa, yana o'sha eski uy, yana o'sha kampir, yana teshik tog'aramish. Kampirni oldiga kelib, tog'arani ko'rsatdi desa kampir tog'arani. Teshik tog'arada yana o'sha kampir. Ura! Ura! Mana senga, yaxshilikni bilmading debdi. Mana endi yana senga teshik tog'ora, men hech qachon oltin baliq ushlasam senga aytmayman debdi. Shuning uchun bolalarim, ertagimiz mana shu yerda tugataman. Men uyga och ko'zlik qilmaylik ishlarga. Och ko'zlik qilmaylik. Mana shu nafsi yomonlik shunaqangi teshik tog'oraga olib keladi. Shuning bilan ertagimiz tugadi. Nimaga desiz? Nimaga desiz men uyga bormasam bo'lmaydi. Men uni davom ettirishim kerak. Jahlimni chiqarib qo'ygan. Ağzına bolan uçlar.
da to chao chnai dio ot bolam ne yar yar ha Allah için seni yor yor et ya. Sordunuz buraya siz ne çıkardın mı siz? Zor. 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 Allah itay canım bolan lan kusal giyen Allah şirin Allah tingine Ha? Kimga? To'xtab tur, o'sha joyingda turib tur. Yo, uni ayni. Bir bor ekan. Chap tomonga tortganda chiqardi. Ketdi, ketdi. Bir uxlab qo'ysam.